Taqvo ilm bilan, ma'rifat bilan, amal bilan, go'zal xulq bilan bo'ladi. Hidoyada yozyapti, qarang. Hidoya kitobimiz bilasizlar, mashhur kitob, Burxonni Marg'iloniyning kitobi. ويجوز للطبيب أن ينظر إلى موضع المرض منها للضرورة. Tabibga nomahramni davolash maqsadida o'sha zarurat joylariga joiz bo'ladi qarashi. Masalan, erkak kishi tabib bo'lsa, ayolni davolashga ruxsat bor. Modomiki o'rniga o'rinbosari yo'q ekanmi, erkak davolasa bo'ladi, azizlar. Erkakni ayol davolasa bo'ladi. Zarurat bo'lsa. Men bundan bir necha yil burun bir janozaga borganimda mani chekaga tortib turmush o'rtog'i, meni ayolim shu darajada taqvoligidiki, bir kasallik bilan olamdan o'tdi. Shu kasalligini xijolatlik joyida bo'lganligi uchun erkak doktorga ko'rsatishdan yuz o'girib, qon ketish bilan o'lishga rozi bo'ldi, deyapti. Bu taqvo emas, bu jaholat. Mayli, bu onaxon taqvoda turgandir, lekin jamiyat nima deydi qiyomatda? Man aytdim, otaxon, siz nima deysiz qiyomatda? Man nima deyman domla bo'lib turib ertaga qiyomatda shu narsani aytmasam? Shuning uchun bu jaholat, azizlar. Buni taqvoga aralashtirish kerak emas. Bitta odam ayoli kasal bo'lgan ekan, mashinasiga solib doktorga olib borib, ayoli og'irroq betob. Shifokorga olib borgan ekan, endi yarim tunda borgan, favqulodda borgan, borsa shifokor erkak kishi. Chiqqanda u aytgan, yo'q, erkak kishi bo'lsa ko'rsatmayman. Ayolga ko'rsataman. Chiqib ketgan, yana bitta shifoxonaga borgan, u yerda erkak. Xullas, ayoli nobud bo'lgan. Bu johillik bilan ayolini o'ldirishga sabab bo'ldi. Bu taqvo emas, azizlar. Endi bu tomonini bitta olib aytay. U shunaqa da'voni qilayotganlarni o'zlari birortasi qizini o'qitmaydi. Qizlarni o'qitayotganlarni tanqid qiladi. E, deydi, qarang, bu qanaqa taqvodor, qizini o'qityapti. E, birodar, ana shu sizga o'xshaganda xotinini, qizini davolataman deb o'qityapti. Unga rahmat aytish kerak. Qolaversa, amaliyotlarda, o'sha operatsiya o'tkazishlikda bechora shifokor u ming Olloh deb turadi u yerda qo'rqib. Uni hayoliga boshqa narsa kelmaydi. Bu jaholatdan ortiq narsa emas. Zarurat nuqtai nazaridan bo'lganda erkak doktor ayolni, ayol doktor erkakni davolasa bo'ladi. Endi buni oldini olishlik uchun qizlarimizni o'qitaylikda bo'lmasa. Ta'lim beraylikda, azizlar. Qaysi sohada bo'lmasin, doktor qilaylik, boshqa sohalarda ham qilaylik. Chunki kerakmi? Kerak hamma sohada ayolning yordami. Talab qilyapmiz u. Demak, o'qitaylik. Shunda jamiyatdagi nomutanosiblik yo'qoladi. Lekin kechirasizlar, u agar bunday qiladigan bo'lsa, bu taqvo emas, bu jaholat. Hammamizda ham g'ayrat bor. Hammamizda ham, aytaylik, millatimizga xos bo'lgan, aytaylik, g'urur bor. Ayolimga ayol qarasin, erkagiga erkak, lekin bu degani jaholatga olib borib bittasini nobud qilishlik kerak degani emasda.